Bugün videoda kısaca bu zaman malumat aldık ve Onyx avtomobili ve Cobalt avtomasinası için yani yangi narxlar belgilendi. Hozirda bu Cobalt ve Onyx avtomasinasının narxlarini kısaca bu zaman tushuntirib o'tamiz. Aniq malumat bu Onyx narxi ham. Xohlasangiz o'tgan videoda telefon nomer avtosalonda Uz Auto Motors telefon nomeri Toshkentdagi bemalol telefon qilib murojaat qilib narxini va qachon chiqishini so'rab olishingiz mumkin. Avtosalon nomerini o'tgan videoda chiqarganman. Bundan oldingi videoda kanalimiz YouTube tomosha qilib bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, Onyx va Cobalt avtomashinamizning narxi, Cobaltimizning narxi 2-pozitsiyasi 97 million 83 ming so'm. Hozirda bu 2-pozitsiyasiga shartnoma yo'q, sotib olishingiz mumkin emas, ya'ni shartnoma bermayapti zavod tomonidan. Cobalt 2-pozitsiyasiga. 4-pozitsiyasiga bemalol shartnoma bor, 4-pozitsiyasini sotib olishingiz mumkin avtomashinani. Xo'sh, 4-pozitsiyasi narxiga keladigan bo'lsak, 116 million 495 ming so'm. Bu 4-pozitsiyasini sotib olishingizni tavsiya qilaman, chunki bu shartnoma bor, bemalol sotib olishingiz mumkin. 116 million 495 ming so'm to'lov qilasiz va avtomashinani 1 soat yoki 2 soat davomida nomingizga rasmiylashtirib olib, sotib olib, olib chiqib ketishingiz mumkin. Albatta, dokumentlarni to'g'rilab joyda qilib. Agarda avtomashinani 85% ni to'lov qilaman desiz, 99 million 20 ming so'm to'lov qilarsiz 31 oygacha. Ya'ni bu 1 sentyabr bugun. Sentyabr 31 sentyabrgacha bemalol to'lov qilib, avtomashinani 31 kungacha olib chiqib ketishingiz mumkin. 99 million 85% ni to'lov qilib. Общий сумма 99 million 20750 so'm to'lov qilasiz. 31 oygacha bemalol yana 85% dan qolgan qoldirig'i, ya'ni 15% qolsa, avtomashina 31 kuni chiqsa yoki 20 kun chiqsa, bemalol o'sha kuni to'lov qilasiz va avtomashinangizni olib chiqib ketasiz. Qolgan 15% ni ham to'lov amalga oshirib. Onyx avtomashinasiga keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, Onyx avtomashinasi narxiga kelsak, hozirda kechagina to'liq ma'lumot oldik, bog'lanib Uz Avtosanoat tomonidan taxminan 9000 yoki 12000 dollargacha belgilanyapti. 9000, 12000 deganining sababi 9000. Birinchi yoki ikkinchi pozitsiyalar xuddi shunday bo'ladi. Avtomat korobka luki bor, shunaqa bo'lsa o'zingizlar bilasizlar, Gentra'ning birinchi pozitsiyasi bor hozir. 1-pozitsiyasi 124 million, qarang, 3-pozitsiya avtomati 138 million. Xo'sh, Onyx avtomashinasi ham xuddi shunday bo'ladi. Agar 1-pozitsiya plus bo'lsa, 124 millionga sotib olishingiz mumkin, ya'ni 9000 dollar o'sha aytganimdek. Agarda siz Onyx avtomashinasini 3-pozitsiya avtomat korobkasini sotib olaman desiz, qo'shimcha funksiyalari, ya'ni rullari, sidinalar, sidina podagrev bo'ladi, qo'shimcha sistemalari, ulangan bo'lsa kojivi salonlari bo'ladi. Xuddi shunaqa 140 million yoki 138-130 million atrofida sotib olasiz. Taxminan narxi shunaqa, Lacetti edi, solishtirib aytyapman. 9000, 10000 dollar hozirda hamma xuddi shunaqa narx belgilayapti. Agarda kimki narxiga tushunmagan bo'lsa, kommentariyada yozib bemalol so'rashingiz mumkin. Avtomashinani zavod ishga tushgan, faqatgina hali endi ishlab chiqarilyapti. Hali zavod tomonidan ishlab chiqarilgani yo'q to'liq avtomashina. Tan narxi taxminan 12000, 9000, 12000 dollar atrofida belgilanishi kutilmoqda Uz Avtosanoat tomonidan. Asakadagi Uz Auto Motors tomonidan ham belgilanib, xabaringlar bor, avtosanoat tomoniga, avtozavod tomoniga, Jem zavodiga yangi rahbar tayinlandi. Qo'shimcha funksiyalar, ya'ni qo'shimcha xalqqa foydasi tegadigan ma'lumotlar chiqarishga harakat qilamiz, ya'ni xalqqa foydasi tegadigan natijalarga erishamiz degan maqsadda oliy va'da berdi. Ya'ni narxlarni, mashinalar narxlarini keskin tushiraman va qo'shimcha funksiya, qo'shimcha deyarli oshiraman degan va'dalar bilan Jem zavodiga yangi rahbar tayinlandi. Buni oqlaydi degan umiddamiz, biz ham kutib turibmiz. Bu qanday bo'ladi va qanaqangi imkoniyatlar bo'ladi 2021 yildan.
2020 yildan juda katta o'zgarishlar kutilyapti. Buning uchun hurmatli obunachilar, bizdan uzoqlashmasdan kanalga podpisatsiya qilib, like bosib, do'stingizga podelishsa qilib, biz uzoqlashmasdan eng qiziq video so'nggi xabarlar biz videoda. Hurmatli obunachilar, bugungi videoda aksiya UzAuto Motors tomonidan aksiyaga start berildi, ya'ni avtomobilimiz chegirmalari hozirda ushbu avtomobilda chegirmasi faqatgina Trailblazer'ga bor. 49 million chegirma qilib qo'ydi avto. Sanoat tomonidan UzAuto Motors tomonidan Trailblazer avtomashinasi uchun bemalol 49 million chegirma bilan sotib olishingiz mumkin. Telefon nomerlarimiz 98 78 141 77 77. Bemalol telefon qilib so'rab olishingiz mumkin. Mana shu UzAuto Motors onlayn bemalol qanaqangi savolingiz bo'lsa, javob beradi. Onix, yangi chiqayotgan Onix Tracker Cobalt, yangi chiqayotgan barcha mashinalarga ushbu telefon orqali narxlarini ham hammasini berib, savolingiz bo'lsa bersangiz, hammasini javobini olasizlar. Ma'lumotlar to'lig'ini ushbu nomerda olishingiz mumkin. Qisqagina ma'lumot bu ham. Xo'sh, chegirma haqida gaplashsak, faqatgina Trailblazer 49 million sketga, ya'ni tan narxidan 49 million sketga qilib chegirma qilib beradi. Sotib olgan avtomashina ushbu Trailblazer avtomashinani sotib olsangiz. Hurmatli obunachilar, navbatdagisida, ya'ni avtokredit haqida qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman. Hamkor bank orqali avtokredit siz uchun avtokredit yangi shartlarini hozir ekraningizda o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Foiz stavkasi 22.9% dan muddati 48 oy muddatga olishingiz mumkin. Hamkor bank 30 yillik bayram munosabati bilan 49 million chegirma qilib qo'ydi UzAuto Motors tomonidan. Grafiga keladigan bo'lsak do'stlar, mana shu qisqagina oldingi videolarda ham ko'rsatganman, 2021 yil hamkor bankdan oladigan avtomashinangizni foizi oldindan necha pul to'lanadi, necha foiz va yillik foizi necha pul. Xo'sh, boshlang'ich to'lov 30%dan 40%gacha. 30% to'lov qilsangiz avtomashina qanaqangi sotib olishingizdan qat'iy nazar 24%, 40% to'lov qilsangiz 22.9%. 36 oy muddatga. Agarda 48 oyga olaman deb 30% to'lov qilsangiz 25%, 40% to'lov qilsangiz 24%, 50%ni to'lov qilsangiz avtomashinani 22.9% ushbu avtomashina to'lovlari oyma grafigini faqatgina o'sha bankka borsangiz, shu aytganimdek 30% yoki 40% to'lasangiz, o'shandagina aniq chiqadi foizi. Yeah.